indi tepib qoldi. Nima qaldi deyin deb turmasin ertaki. O'zingizni ustingizda ishlashni xohlab o'rganmasangiz, uni hech bir foydasi yo'q. Tesla degan kompaniyada xodim bo'lib ishlaysiz. Bo'ldim, tushdimi? Yo'q, hali. Yo'q, bola, sizga men achindim. Oson emas ekan o'choqda ovqat qilish. O'zbekistonlik food aziz muxlislar va bizni siz tomosha qilayotganligingizdan biz juda ham mamnunmiz. Berlindamiz, Germaniya poytaxti bo'lmuş Berlinni qoq markazida, ammo lekin O'zbekiston yerida. Ya'ni kim O'zbekiston elchixonasida va shu fursatdan foydalanib bizni hurmatli elchimizga va qolaversa mana shu elchixona xodimlariga minnatdorchilik bildirib o'taman, chunki bizga berilayotgan bu yerdagi imkoniyatlar xuddiki bizni o'zimizni vatanimizda biz yoshlarga berilayotgan imkoniyatdek gap. To'g'rimi? Mushtari xon bugungi bizni qahramonimiz Mushtari Sharipova, ya'ni kim O'zbekistonlik filmini bosh qahramoni bugun O'zbekistonlik food loyihasida ham mehmon bo'lib turganingizdan shaxsan men juda ham xursandman. Men ham juda xursandman taklif qilganlaringiz uchun. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Kelibsiz. Rahmat, kattakon. Siz aytdingiz, siz xush kelibsiz deb. Voy, tavba qildim. Siz ham xush kelibsiz, to'g'rimi? Xo'sh. Sizlar ham xush kelibsizlar Berlinga. Mushtari bitta meni juda ham o'ylantiradigan va juda ham xavotirga soladigan bir savol bor. Savolni beraman sizga, xo'p? Nima pishiramiz? Bugunmi? Dimlama tayyorlaymiz. Dimlama. Dimlama ham albatta bu bizning milliy taomlarimizga kiradi. Xo'sh, dimlamaga nimalar kerak? Qani sizni bu o'zimizni odatiy dimlamami yoki o'zingizni qandaydir bir afterski muallaflik nimadirlari bormi buni? Yo'q, masalan, doimiy nima deydi, yoz sabzavotlardan foydalangan holda. Oson ovqat tanlayapsiz, siz o'zingizdan o'zingiz hozir to'xtang, men qarang, hozir menga endi tepib qoldi. Nimaga dimlama? Shundan bosib sop qo'yasiz. O'sha shunisi osonda, chunki masalan, ishdan, masalan, biz ishdan kelgandan keyin, masalan, 2-3 soatlab qozon boshida o'tirishga biroz erinamiz, to'g'risini aytganda, shuning uchun dimlama bo'lsa tayyor, hamma narsani anaqa qovurib, solib, ustlariga karamlar bilan bosib qo'ysangiz. Kuyov bola nima ovqat yaxshi ko'radilar? Ulargami? Ularga hamma ovqatlar yoqadi. Hamma ovqatlarni yaxshi ko'radilar. Xonim, manti, ular ko'proq xonim, manti. Xon tayyorlab berasizmi shunaqa narsalar yo? To'g'risini aytavering, mar tomosha qilarlar hozir. Nimaga aldading deb turmasin ertaki. Yo'q, hali tayyorlab berishga imkon bo'lmadi. To'g'risini aytaman. Keta, bechora, necha yildan bir bitta silsila oshindi? Ular 2014-yildan buyon Berlindalar. Ya'ni Germaniyada, oldin boshqa shaharda bo'lganlar, keyin Berlinga ko'chib keldi. Yo'q, bola, sizga men achindim shu joyiga. Ammo pazanda ekanligimni biladilar. Pazanda. O bilgani bilan nima pishirib bermasiz, nima foydasi bor? Endi xonim bilan manti tayyorlab bermaganman, lekin nima deydi, shirinlik. Bir vaqtni bering, men manti qasqon topib bersangiz, men sizga xonim qilib beraman deydi. Albatta qilib beraman. Manti qasqon topib bersangiz, albatta tayyorlab beraman. Manti qasqonim yo'qda, chunki chindan. Ha, o'shani men bilib yetdim-da. Gap sizda ayb yo'q bu yerda. Hamma ayb kuyov bolam o'zida. Sabab xohlamasligimda emas, sabab manti qasqonni yo'qligida. Albatta, sizni hech kim bu yerda ayblayotgani yo'q. Hamma ayb kuyov bolam o'zida. Yegis kelyapti, manti qasqon olib bersin, to'g'rimi? Xo'sh, dimlama. Dimlamushka bugun O'zbekistonlik food loyihasida. Demak, nimadan boshlaymiz? Birinchi go'shtlarni to'g'rab olamiz, keyin sekin-astalik bilan piyoz, kartoshkalarni archilib, ularni qozonga solishdan boshlaymiz. Marhamat, boshlang. Qani, go'shtni oling. Qani, mana, marhamat. Go'shtni qanaqa shaklda to'g'raymiz? Juda kichkina emas, o'rtacha, ko'p katta ham bo'lib ketmasligi kerak. O'rtacha qilib to'g'rasak bo'ladi. Mushtari, men O'zbekistonlik filmida bosh qahramon bo'ldingiz. Juda ham xursandman, chunki men uchun kutilmagan taklif bo'ldi, to'g'risini aytganda. Endi nimaga kutilmagan bo'ladi? Siz axir Tesla degan kompaniyada xodim bo'lib ishlaysiz va yagona ayol kishisiz mana shu kompaniyada faoliyat yuritayotgan O'zbekistonlik. Men so'ramoqchi bo'lganim, ular sumka jarayonlari shunaqa qanaqa darajada kechdi? Qanchalik qiyin? Syomka jarayoni juda ham yaxshi bo'ldi, chunki syomka vaqtida o'sha
Germaniyaga kelganimdagi ilk kezlarimni, o'sha 1-yilda bo'lgan holatimga, o'sha davrlarimni, har bitta qiyinchiliklar, har bitta o'sha studentlik davrimni eslashga bir bahona bo'ldi. Xo'sh, endichi? Endi kartoshkamizni archilab, keyin karomlarimizni archilab, ularni yuvib, tayyorlasak bo'ladi. Sabzi bor ekan, siz sabzini archilab tursangiz, men kartoshkalarni archilayman. Qaysi sabzini? Qizil, qora, ko'k. Qizil. Qizili chiroyliroq ko'rinyapti ko'zimga. Qizili, rahmat. Mana sizni sohangizda-da, mushtari, misol uchun, soha egasi sifatida, ya'ni finansistsiz, to'g'rimi? Finans masalasi bo'yicha faoliyat yuritasiz. Sizni sohangiz bo'yicha yanada yuqoriroq ko'tarilish imkoni bor-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Bor. Ana o'sha yo'l qaysi yo'l o'sha? Qanaqa yo'l bilan siz o'zingizni yanada yuksakroq qilishingiz mumkin degan savol, shunaqa savol. Siz o'ylab ko'rganmisiz shu vaqtda? Ha, buni ishga ishimni birinchi kunini o'zidayoq men 6 oydan keyin masalan nima deydi, hozirgi lavozimimdan-da bir pog'ona tepaga chiqishni o'sha ishimni birinchi kunidayoq rejalashtirgandim. Xo'sh. Ya'ni buning uchun siz nima deydi, har kuni masalan bitta nuqtada qolmasdan doim o'sishingiz kerak, har kuni nimadir o'rganishingiz kerak. Qandaydir bir yangi narsalarni o'rganishingiz kerak. Masalan, biz finans sohasi bo'lganligim sababli, masalan, bir ma'lum bir programmalar bor, o'shalardan foydalanamiz. Lekin masalan, o'zingizda qiziqishingizdan kelib chiqqan holda, siz yana nima deydi, o'sha vaqtda ishingizga kerak bo'lmasa ham, ekstra boshqa qandaydir programmalarni o'rganib, o'zingizni ishlasangiz bo'ladi. Keyin Tesla'daki boshlig'imni bir yaxshi gapi bor, ya'ni doim inson qiziquvchan bo'lishi kerak. Otlari nima u? Richard. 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 Okay. Yapıyorsunuz gibi zaten. Masalan, nima deydi? Birinchi o'rinda inson qiziquvchan bo'lishi kerak. Har kuni o'zingizda ishlashga harakat qilishingiz kerak. O'sha ma'lum bir programmani o'rganishingiz kerak bo'lsa ham, lekin agar sizda o'sha narsani o'rganishga motivatsiya bo'lmasa, siz u narsani o'rganmaysiz. Masalan, u sizni ishingizni ming yengillatgan taqdirda ham, siz uni o'zingiz xohlab, o'zingizni ustingizda ishlashni xohlab o'rganmasangiz, uni hech bir foydasi yo'q. Xo'sh. Yo'q, qizidi, nima qilamiz? Go'sht qovuramiz. Go'sht qovurasiz. Yuring. Xo'sh, olov. Olov normal. O'choqda ovqat qilganmisiz? Yo'q. Voy, tova qilmasiz. O'choqda biror marta ham ovqat tayyorlamadim. Ye, ajoyib ekansiz. Oling, nima qilayman? Ha, men so'rab beraymi? Aynan, bering. Iltimos. Siz ajoyib etib turing. Aralashtirasizmi, o'zim aralashtiraveraman. Men o'choqda ham bir ovqat ko'ring. Debyutning bo'ladi. Bo'ldim, pishdimi? Yo'q, hali. Mana o'rtoqlar, ko'rib turganingizdek, Mushtariyxon Navoiydan mana kelib Germaniya Berlinlarda Tesla'daki kampanyalarda ishlab yurtdilar. Turinglar, yoshlar, turinglar, bo'ldi, uyg'oninglar, tez-tez til o'rganinglar. To'g'rimi? Orzu qilib o'tirish kerak emas-da, sal turib harakat qilib, o'qinglar, izlaninglar, hammasi o'zingizlarning qo'lingizda. Hammasi o'zingizlarning qo'lingizda, lekin hech qachon kimdandir yordam kutmanglar. O'zingizlar xohlayapsizlarmi shuni? Harakat qilinglar, bo'ldi. Olam Guliston. Maqsad qo'yish kerak, maqsadga intilish kerak, harakat qilish kerak. Bundan nechta ishlatamiz? Go'shtdan xabar olaylik, bu chunki piyoz sosi bo'ladi mana shuni. Ha? Piyoz sosi bo'ladi. Piyoz sosi bo'ladimi? Chunki o'choqda-da, o'choqda baribir haligi gaz plitani sosi bo'ladimi? Olov anaqasi emas-da. Voy, bilmadim, siz chiryapsiz-ku. Ammo o'choqda birinchi marta. Shunaqa o'rganyapti. Qaringda, qaring, go'shti rangiga qaring. Ranglari chiroyli. Bo'ladimi? Bo'ldi, solamiz endi, solamiz. Yo'q, bo'ldi. Mana, men o'z qo'limizda pishiraman.
Ajoyib hidlari chiqdi. Mushtari qonirdi. O'zbekistonlik filmida. Xo'sh, siz suratga tushdingiz. Shu filmni asosiy maqsadi nima deb o'ylaysiz? Asosiy maqsadi menimcha o'sha siz bir ma'lum bir miqdorga, ma'lum bir darajaga yetib kelguningizcha bo'lgan o'sha yo'lni, qiyinchiliklarni, hayotingizdagi har bitta bosqichlarni ko'rsatib, o'sha O'zbekistonda yoshlarga qandaydir bir motivatsiya bo'lish, ularni oldilariga maqsad qo'yib, o'sha maqsadlari sari intilishlariga ozgina bo'lsa ham bir turtki beradigan bir katta proyekt deb o'ylayman. Beradi, beradi Xudo xolisi. Shaxsan o'zim ham ancha uyg'onganman. Men bulg'or qalamlarni oling. Keling, bitta qaringchi, voy-voy, rangi juda chiroyli. Qalay ketyapti? Zo'r ketyapti. Mushtariyni birinchi debyutni dimlamasi bo'lyapti o'choqda. Dimlamani birinchi marta. Dimlama birinchi marta emas. Ammo o'choqda. Oxirgacha borib hamma anaqangizni aytvorasiz. Men o'zim ham birinchi marta ovqat qilyapman deb. Yo'q, olo. Endi tuzlar bilan zirlardan solamiz. Tuzdira solamiz. Kartoshkadan keyin solmaymizmi? Yo'q, ozroq tuz bilan ozroq zira solsak. Mana, soling. O'zbekistonda qachon bo'ldingiz oxirgi marta? O'zbekistonda o'tgan yili yozda. Yoz oxirlarida. Sog'indingizmi? Sog'indim, Xudo xohlasa yaqin orada ham O'zbekistonga boraman. Xo'p. Nimalar reja qilib qo'ygansiz? Borganda nimalar qilasiz? Borgandami? Xudo xohlasa borganda uydagilar bilan vaqt o'tkazib. Birinchi o'rinda uydagilar bilan vaqt o'tkazib, keyin Xudo xohlasa qaynonamlarning xizmatlarini qilmoqchiman. Olib kelib oling endi shu yerga, voy. Qaynonangizning xizmatini qilmoqchi bo'lsangiz, Xudo xohlasa ularni ham olib kelasiz. Sizlarni baxtingizni ko'rib yursinlar avvalo, onajoningizlar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'p, dugonalaringiz, o'rtoqlaringiz bor Toshkentda, O'zbekistonda. Sinfdoshlar, kursdoshlar. Ular bilan ham aloqada bo'lasiz. Yaqin dugonalaringiz yo'qmi? Qolib ketgan o'sha yerda. Juda ham sog'inadiganlar. Masalan, menda nima deydi, yaqin dugonam ko'proq onamlar, onamlar bilan ko'proq gaplashib, masalan. Qancha bo'ldi ko'rmaganingizga? 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi. Siz sog'alibsiz. Juda sog'indim. O'shanga aslida avgust oyida ketmoqchi edim. Keyin o'tirib o'yladim, aytdimki, yo'q. Yaxshisi iyul oyida biroz oldinroq boshlig'im bilan yana bir marta gaplashib iyul oyida oldinroq ketaman. Yo'q demaydi, Richard yaxshi bola, yo'q demaydi. Yo'q, ular yo'q demadilar, ruxsat berdilar. Keling. Chavlab qo'ying. Ona olov baland bo'ldi. Ajoyib kelib chiqyapti. Xo'sh. Bizga gap bilan ovora bo'lib pomidor solish yoki solmaslik haqida o'ylab ko'rmagan ekanmiz va natijada solishimiz kerak ekan. Shu pomidor solishga qaror qildik va hozir tezda pomidor sug'orishimiz kerak. Olib keling. Pomidorni azgina sol. Sol. Nazgina qovurib olsak yaxshida. Chiroyli bo'ldi. Keling, mana bunday qovuramiz.
Bu kaç yaptı o zaman? Karışık olarak. Şimdi bitti cover var şey Şerike. Cover var mı? Dimlama iş için hali yana kelası Berlin'e. Bütün cemağa keladı. Zafa olsun. Suyu hem salınalım mı? Keyinroq, ozroq suv solamiz. Keyin qopqog'ini yopamiz. Hozircha demek biz qozonga yog' soldik, go'sht, piyoz, sabzi, bulg'or qalampiri, zira, tuz, pomidor va kartoshka. Nima topsak? Nima topsak soldik. Xo'sh, nima kartoshkamiz ham deyarli haligi nima haligi? Qizarib tayyor bo'lib turibdi. Qizarib tayyor bo'lib turibdi. Nima qilamiz endi? Endi ustiga karomlarni solamiz, keyin ko'katlardan sepib, ozroq suv solib, qopqog'ini yopib dimlab qo'yamiz. Ketdik, ha. Yuring. Bay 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 bay. Baqir deb yotdi ular. Altıramayın. O son masakken uçakta o kat kalır. Yani, ben karışı olarak olayım. Yani. Şimdi koyup çıksan bolunuz, et tutturayım. Şunu da koyup çıksayım olaydı. Ben koketlerden yapıyorum. Kofi de ayarlayıp durun ama? Koketler. Ha, koketler. Bolan. Bolan. Ye bari. Ye bari yani. Hiç o'ylamagandim. Tesla kompaniyasi xodimi bir kun kelib bizga dimlama qilib beradi. Ya'ni Germaniyada. Nima bo'ldi? Bu yog'i? Alchirik endi ozgina suv solamiz. Ha, suv solish kerak. Suv solamizda keyin dimlaymiz. Ana. Bo'ldi. Endi qopqog'ini yopamiz. Olov bo'ladi. Bo'ladi? Yopaman. Ko'ring. Yopamiz. Qancha dimlanadi bu? 30 minutga esdan chiqaramiz. 30 minutga biz ovqatni esdan chiqaramiz. Faqat 30 minut. Undan ko'p esdan chiqarib bormaydi. O'zbekistonlik food tomosha qilayotganingiz, aziz tomoshabinlar va bugungi bizning qahramonimiz tomonidan bizga tayyorlangan mushtariy xonim tomonidan tayyorlangan dimlamamiz. Ancha dimlandilar. Hozir shu darajada ko'p dimlanganliklaridan oxiri gapirdilar. Bo'ldi. Juda dimiqib ketdim dedilar. Uni suzish vaqti yetib keldi menimcha. Suzib olamiz. Qana suzamiz. Laganga? Laganga suzish kerak. To'g'ri. Qani ketdik bo'lmasa. Xo'sh. Qani nima bo'ldi ekan? Ovoz chiqyapti lekin ovoz vidir qilib yotibdi bu dimlama. Suzasmi o'zingiz chiroyli qilib? Bir marta aralashtiramiz. Voy, ana. Juda ham chiroyli. Qani? Mana suzing o'zini ushlab turaman. Ehtiyot bo'ling.
dümdanıp ketipti. Vay ana balgarskiler. Tigideyken o. Vay. Tayyor bo'ldi O'zbekistonlik food loyihasida bizning qahramonimiz O'zbekistonlik loyihasining qahramoni bizga bugun dimlama pishirib berdilar. Tomosha qilayotganingiz O'zbekistonlik food loyihasi va nima deb bo'lis qanaq chiqibdi? Ajoyib, juda ham mazali chiqgan. Ha, Berlinda hozir biroz kech bo'lib qoldi. Sababi Mushtarixon Tesla kompaniyasida ishdan chiqib keldilar. Shuning uchun biroz qorong'u tushdi. Tun kechga, tunga yaqin kech va bu yerda undan keyin shovqin solish mumkinmas. Deyarli mumkinmas. Uning ustiga mana bu yerda politsiyani qanaqadir binosi ekan. Elchixonamiz shunday ro'parasida. Shuning uchun mana shunday baland bo'lmagan ohangda gapiramiz, lekin tez-tez bu dimlamani biz tanovul qilishimiz kerak nazarimda. Juda qolis, qanaqa chiqqan? Ajoyib, juda chiroyli chiqqan, juda mazali hidlari ham. Qani, oling. Bir baho beramiz hozir. Get. Dimlama pishdi bizda. Birinchi marotaba o'choqda ovqat qilishlar. Birinchi marotaba o'choqda ovqat tayyorladim. Birinchisiga yomon emas. Ham to'xtab turing. Xo'p. Xo'p. Nima? Voy. Xil-xillab pishganmi? Yo'q. Navoiyga qaytganimda onamlar endi o'choqda osh qildirmas, ovqat qildirmasalar bo'ldi. Ha, albatta. Sağlap ya. Hoş. Navoiyga Mushtarix xonim qaytishlari bilan birinchi o'rinda o'choqda ovqat qildiring. Birinchi o'rinda. Hakiyo bola. Muzaffarbek. Siz ham birinchi o'rinda avvalo mantiqasi qon bering. O'zingiz uchun. Keyin bo'lsa o'choq ham olib qo'ying. Chunki boshqacha bir buni mayli hozir ozgina qo'yib beramiz. Qo'yib beramiz. Juda mazali. Qo'rqsam bo'lib ketasizmi? O'zingizga o'zing ishonmayapti. O'zimdan aylanay. Juda chiroyli mazali chiqibdi. Mushtari, bugungi tashrifingiz uchun sizga rahmat. Berlindagi sizni faoliyatingizga omad tilaymiz. Va albatta ovqat qilishda to'xtamang. Tez-tez qiling. Men aytdim, anaqalarimni berdim, tavsiyanomalarimni aytdim sizning oila a'zolaringizga. Umid qilamanki, hammasi bo'ladi. Yapıyorum. O'zbekistonlik food loyihasini kuzatib boring. Eng mazali, eng go'zal, eng shirin taomlar va eng iste'dodli mehmonlar faqatgina bizda bo'ladi. Görüşünce.